Sozlash.uzga keldim. Вообще комфортный servis. Вообще maza qilyaptim. Eshiklar yopilishi shunaqa. O 2010-yil mashinaga bu eshik yopilishi orzu bo'lgan. Bu ishni orqasida ancha muncha mehnat bor ekan. To'g'risi, o'zim narsa bu taz qilib tashladi desam, unaqa narsa yo'q ekan. Uncha pulda yopamiz hozir. Зазор larni ko'rasizlar. Voy. Voy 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 voy. Maza qilyaptim, to'g'risi. Xo'p, video davomida hamma mehnatligini qo'yaman, ko'rasizlar. Gap so'z yo'q. Ey, ey, manga biz farq qila xuddi xamir. Changitda bitta narsani mahalli. Oynada qo'llarni chiqaraman qali. Yetaman dema, masofa bir tali, tali. 1, 2, 5, bu kuch hal qiladi hali ko'p ish. Avtomat yoki mexanika, bu qo'llanilganda zo'r praktika. Louis Vuitton bagaj to'la kish-kish. Kuzovdan nari Turkish. Qolmasa ham turaverar bu flash. Eng prestij, как tish. Ishga kira imlo. To'rtta eshik, регулировка, oynalarni kalla tashlashi, kapotlargacha hamma joyi, зазор larni qarab berishdi. Kattakon rahmat. Joninglar sog' bo'lsin. Xizmatlar bo'yicha nomerlarni qoldiraman, отметка qilib qo'yaman. Bemalol aloqaga chiqishadi. Aralash обзор nomidan kelsanglar, xudo xohlasa, ma'lum bir скидка lar bilan yoki bonuslar bilan qilib berishadi. Joninglar sog' bo'lsin. Aralash обзор dan uzoqlashmanglar. Hammaga manfaatli kontent topishda davom etamiz.